Assalomu alaykum. Assalomu Sizni bu alaykum. yerga nima yetaklab keldi? Menda hozir bir ikkita yana savollar bo'lib turibdi. Xavotir, qo'rquv sal kuchliroq bo'lib qoladi ba'zi paytda. O'zim mana 2-3 yildan beri psixologiyadan xabardor bo'lib, o'qib, izlanib yuribman. Lekin baribir ham ora-orada shu qo'rquvlar, xavotirlar pik holatga birdan ko'tarilib ketadigan holatlar bo'lib turibdi. Shuning uchun yanada bir mutaxassisdan konsultatsiya olish xohladim. Sizni tavsiya qilishdi. Shu ko'rsatuvga kelsangiz, individualniy savollaringizga javob olish degan olasiz deganlar uchun keldim endi. Xudo xohlasa suhbatimiz xayrli bo'lsa, bilim olamiz, nasib Xudo qilsa. xohlasa. Nima muammo qiynayapti sizni? Shu biron ish qiladigan bo'lsam, xavotir ko'tarilib ketadi. Misol hozir ishlab chiqarish boshlaganman. Misol uchun tikuvchilarimga pul berishim kerak. Misol material olishim kerak. Shularda berolmay qolsamchi, uyalib qolsamchi degan nimalar ichida qo'rquvlar bo'lib ketadi. Ba'zida berolmay qolgan holatlarim bo'ladi. Bir ikki kun pul aylanmay qoladi. Endi chunki yangi boshladim bu ishni. 3-4 oy bo'ldi. Shuncha yangi bo'lganim uchun hali obrotda ham uncha katta pul bo'lmagani uchun noldan boshladim. O'zi oldindan ham nimadir qilsamman, hech orqamda bir pul nima deydi to'planib turgan pulga kirmaganman. Sekin sekin noldan o'zim harakat qilib sharoitimni tushuntirib, misol uchun materialni olganman. Boshida buyurtma olganimda mato olishga mablag' bo'lmagani uchun egasiga aytib tushuntirib sharoitimni bir 2-3 kun muddatga olganman. Keyin uni darrov olib kelib kesib, tikuvchilar yordamchilarim, shogirdlar ularga tiktirib keyin topshirganman. Pulini keyin olib borib topshirganman. Shunaqa qilib sekin sekin boshladim. Endi shu orada bo'lib qoladi, bir ikki kun vaqt o'tib qoladi, tayyor bo'lmay qoladi mahsulot. Shunda odamda qo'rquv bo'ladi. Misol egasiga berishim kerak narsa oldim, va'da qildim 3-4 kunga, 2 kunga. Hozir bugungi kunda ham misol uchun bor oldingi olgan tovarimdan yaxshi ketmay qoldi, turibdi, lekin endi bozorda o'rnini topdi, endi so'rashyapti, bir oycha ushlanib qoldi ozroq narsamiz. Shuni endi egasiga topshirishim kerak, muammo bo'lib qoladidan baribir boshida, endi yangi ish boshlaganingizdan keyin bo'lib qolishi tabiiy hol ekan. Shunaqa vaziyatlarda misol baribir ichingizda xavotir bo'lar ekan, uyalib qolsamchi, vaqtida berolmasamchi pulni, baribir bu yoqda endi o'qishim bor, qizim ham o'qiyapti. Odam расходларni o'ylaganda sal nima bo'lib qolar ekanda xavotir bo'lib qoladi, qo'rquv bo'lib qolar ekan, Qo'rqadi. kuchayib ketadi ba'zi paytda. Lekin o'zim mana 2-3 yildan beri o'qib, izlanib yurganim uchun holatim oldingidan juda yaxshi, xavotirlar, qo'rquvlar juda yaxshi ketgan. Lekin hali baribir man kutgandek bo'lmayapti. Nega? Yana nima qiling? Yana nimani o'qiyin? Yana nimanidir anglashim kerakmi? Shu savollar ichimda bor. Lekin 3-4 yil, 2-3 yil mana bo'lgan bo'lsa, juda ancha yaxshi. Qo'limdan kelgancha izlanishdaman. Lekin baribir xavotir, qo'rquv nimagadir mani nima deydi, ta'qib qiladi deydimi? Orqamdan quvadimi? Qo'yvormayaptimi? Hamisha emas, ba'zi paytda kuchayadi shu narsa manda. Yana nima qilsam bo'ladi? Nima qilishim kerak? Nimani anglashim kerak? Nimada o'qib o'rganishim kerak? Va savollar bor. Endi siz bilan shuni maslahat qilamiz. Tavsiyalaringizni Qo'rqqaningizda berasiz. o'zingizni qanaqa his qilasiz? Qanday his qilaman? Bemalol bo'la olmaymanda. Xavotir, qo'rquv bo'lganda odam bemalol bo'la olmaydi. O'zingizga ishonmaysiz? İshonch pasayadi, uyalib qolishdan qo'rquv bo'ladi, va'damda turolmaslik qo'rquv bo'ladi. Chunki men shu va'damda turishim kerak, lafz qildim. Men ham insonman, yashab yuribman, odam deb o'zimni his qilgandan keyin, va'da qilgandan keyin berishim kerak uni olgandan keyin. Mas'uliyat kuchlilik qiladimi? Yo, bu bilmadim nimadan ekan mas'uliyatni kuchliroq bizni miyamizga tiqib tashlashganmi, bilmadim nimadandir. Mas'uliyat yaxshi-ku bu mas'uliyat Yaxshi, lekin deb uni ham me'yordan oshsa yaxshi emasmikin deb o'ylab qolaman. Me'yordan oshish xavotirga olib keladimi degan fikr ham bo'lib qoladi-da. Nimaga unda xavotir bo'lyapti? Mas'uliyat juda kuchliligidan emasmi? Odam bor-ku, xato qiladi, kamchiligi bo'ladi. U narsani tushunishimiz kerak-ku. Vaqtida berolmasligim mumkin. O'zimga qo'yib berolmaymanda shuni vaqtida berolmay qolishim mumkin pulni va'da qilgan paytimda degan O'zizni narsani bo'lmaydi. Shu qilish kerak degan narsa bor.
o'zingizni qiynab qo'yasiz, lekin vaqtida bo'lmasa ham shuni insonlarga tushuntirib, mamlaqa vaziyat bo'lib qoldi menda. Shunda ozgina sabr qilib tursangiz, shu pulni yetkazaman sizga. Deb vaziyatdan bemalol chiqib ketsangiz bo'ladi-ku. O'zingizni xotirjam qilsangiz. Qilaman shu narsa. Siz aytgandek tushuntiraman chiroyli. Odamlar ham yaxshi tushunadi. Muomalangiz yaxshi deyishadi. Yomon odamga o'xshamayapsiz, ishonam sizga deyishadi, lekin baribir men o'zimdan qattiq talab qilaman-da u narsani, tushunyapsizmi? Men bilan urushib ketishmaydi hech kim. Muddat beradi. Men yanada kuchliroq bo'lishim kerak, yanada va labzli bo'lishim kerak, yanada va'damda turadigan bo'lishim kerak. O'zimga talabim kuchlimi? Bilmadim. O'zingizga katta talab qo'yasiz. Shunaqa bo'lsa, o'zim qiynab qo'yaman. Javob ham o'zingizdan chiqyapti-da, mana talab. O'zingiz qiynab qo'yasiz. O'zingizga katta talab qo'yasiz. O'zingizni kuchingizga o'zingiz ishonsangiz, shu ishni qilasiz siz. Bilasiz, inson hayoti davomida tajribalarga ega bo'ladi. Mana bitta ishni boshladingiz. Bu ishda ishlab davomiy bo'lib, bu ishda tepaga ko'tarilib, ishda qanaqa o'zingizni tutishingiz, insonlar bilan qanaqa gaplashishingiz, qaysi ishni qaysi paytda qilish kerakligini o'zingiz tushunib yetib borasiz. O'zingizga xavotir, faqat o'sha o'zingiz aytgandek o'zimga katta talab qo'yib yuboraman, o'zimga ishonmayapman. Shuning uchun xotirjam bo'la olmayapman. Shuning uchun xotirjamligingiz bo'lmayapti. Yana qaysi paytlarda xotirjam bo'la olmaysiz? Uyingizda, oilangizda xotirjam bo'la olmaysizmi? Misol, shu bemalol o'tira olmaymanda, ishlashim kerak degan narsa, o'qish kerak, ishlash kerak, bemalol o'zimga ruxsat berishim qiyin. Lekin mazza qilaman, misol mana tikuvchilik, dizaynerligim nimalandir yaratgan sari mazza qilaman. Bilim olgan sari mazza qilaman, psixologiyada shug'ullanganim sari mazza qilaman. Yoqadi o'zimga. Sal oshirib boraman deb o'ylayman. O'zim qiynab qo'yaman, oshirib boraman. Bu ham endi o'zim fikrim, yoshligimizda onam juda talabchan bo'lganda. Davay, davay, davay. Bo'l, bo'l, bo'l. Tez, tez. Qil. Epchil bo'l. Ovqatni qil. Uyni sipir. Mana u narsalarni tikib qo'y. Shunaqa qattiq topshiriqlar berilganmi? Talab kuchliroq bo'lganmi? Haligacha onam talab qiladi menda. Yaxshi ishla, ishla, tez bo'l. Menimcha, shu baribir bolalikdan ko'proq bizni mehnatga, talabga, talab qilib mehnatni shunaqa o'rganib qo'yganmizmi? Bu ayol kishi, misol yosh paytimiz, endi yosh qiz bo'lganmiz, unchalik ham to'g'ri kelmaydimi deyman. Sal normada ishlagan, yashagan yaxshimi? Erkaklarga xos bu kuchli bo'lish, tez, uddaburon bo'lish. Erkaklarga yaxshimi deyman? Bizga ko'proq talab qo'yilganmikan? Endi bo'lmadi. Hozir shuni siz anglayapsiz. Buni anglaganingizdan keyin siz buni to'g'irlashingiz mumkin. Inson anglaganda hayoti o'zgarib borishi kerak. Juda ham muhim anglash. Anglashimiz kerak. Mana siz hozir bilasiz, yoshligimda onam turtki berganlar, sizdan talab qilganlar. Birinchi farzand bo'lgan mendan. Ukalarimga qarashga, uy ishiga onamga yordam berganman. Onam davlat ishida ishlagan, doktor bo'lib, shunga ikkizak farzandlar bo'lgan ukalarim. Ularga yordamlashganman. Doktorlarda ham yonida birga olib yotganman. Uyni ishlarda katta farzand bo'lgan uchun ukalarim uchun ham o'zim gap eshitib qolaman. Ular uchun ham men tanbih eshitib ko'p narsa bilmadim, yelkamga sal ko'proq nima zimma olinganmi shu paytda. Shundan kirib qolganmi deyman. Hozir lekin erkinman, hech kim hech narsa demayapti. So'rab qo'yishadi ota-onam, ishlayapsanmi? Dadam ayniqsa vaqtida ovqatingni yeb, o'zingga qarab kiyishing qil deydi. Onam bo'lsa hali ham ishla, ishla. Voy xato, qachongacha ishlaymiz? Ozgina dam oldik degan odam yo'qmi? Namuncha talab deyman. Endi onam o'ziga ham shu ota-ona shunaqa o'qitirgandi, onam o'zi ham haligacha ishlaydi, pensiyada bo'lsa ham, hozir nafaqada bo'lsa ham ana ishlaydi. Otinoy mahallada tinmaydi. Chiqadi, amr ma'ruflar qilib, otinoychilik qilib, marakalarga, yig'inlarga boradi. O'zi o'ziga, onam ham o'ziga kuchli talab qo'ygan. Shu onamning qizi menda deb qo'yaman. Lekin ayol kishi juda ham bunchalik talab qilsa, siqilib qolar ekanmi, asabiylashib, xavotir, qo'rquv kuchayib ketar ekan degan fikr bo'lyapti. Ayol kishining o'zining vazifalari ham bor-da. Shunaqa. Faqat ishlash emas ko'p vazifa. Shunaqa. Oilangiz haqida, o'zingiz haqingizda, oilangiz haqida gapirib bering. Men oilam hozir 5 yil bo'ldi turmushimni ajraganman. Qizim, o'zim shu yerda yashaymiz. Toshkentda 2 yildan 2 yil bo'lib qoldimi kelganimga. Shu o'qiyman, ilm olaman, psixologiyada o'z ustimda ishlayman, rivojlanaman.
qayerda xato qildim, nega bunaqa bo'ldi? Savollar degan savol bo'lgani uchun o'qishga kirib ketdim, o'qiyapman haligacha. Hali yana ancha o'qish niyatim bor. Ha, ilmni hech qachon tugamaydi, o'qishda davom etavering. Hozir o'zingiz yolg'iz bo'lganingiz uchun ham xavotiringiz juda ham kuchli. Ayol kishi har doim himoyani his qilib turishi kerak. Biz o'rganib qolganmiz, bizning yonimizda himoyachi bo'lsa, biz xotirjam bo'lamiz. Bizning yonimizda himoyachi bo'lmasa, biz tashvishlanamiz, chunki hamma mas'uliyat sizning bo'yningizda. Shunaqa. Nechta farzandingiz bor? Bir o'g'il, bir qizim bor. Bir o'g'il, bir qiz. Farzandlaringiz ham mas'uliyati sizning bo'yningizda. Ha, shunaqa. Shuning uchun ichingizda tinchlik bermaydigan savollaringiz, xavotirlaringiz bo'lishi bu tabiiy holat. Endi doimiy o'zingizni ustingizda ishlab, siz aytganingizdek, men o'zingizda doimiy ravishda o'zim ustimda ishlash hali maqsadim bor. O'zingizni ustingizda ishlab, qo'rquvlaringizni, xavotirlaringizni ketkizsangiz bo'ladi. Qo'rquv xavotirlarni qachonki ketkizasiz, birinchi navbatda o'zingizni ham farzandlaringizni ham Allohga topshirishingiz kerak. Tavakkal. Tavakkal. Allohga topshirib ishonishingiz kerak. Alloh hech qachon bizni yolg'iz qo'ymaydi. Maqsadlaringizni, ishlaringizni har doim tartibda qilishingiz kerak. Tartib asosida maqsadlar tuziladi va o'shanga harakat qilasiz. O'sha tartib asosida hayotingizni davomli qilsangiz, siz ko'nglingiz ham xotirjam bo'ladi. Ham ishingizga ham mas'uliyatingiz ham joyida, xavotirlanmaysiz. Chunki tartib deganimda kun tartibi nazarda tutyapman-da. Masalan, farzandlaringizga vaqtingizni ham ajratishingiz kerak, oilangizga, yaqinlaringizga ham vaqt ajratishingiz kerak. Uning ichida o'zingizga ham vaqt ajratishingiz kerak. Ishingizni vaqt soatini ham qanchadir miqdorini belgilab qo'yishingiz kerak. Men mana shu vaqtdan mana shu vaqtgacha ishlashim kerak deb o'zingizga vaqt belgilashingiz kerakki, undan ortig'ini ishga sarf qilishingiz kerak emas. O'shanda o'zingizga ham vaqt topasiz, oilangizga ham, farzandlaringizga ham. Keyin sizning ichingizda xotirjamlik keladi. Men hamma narsaga ulgurganman. Hamma bilan munosabatim yaxshi. Farzandlarim mendan xursand, mendan qoniqyapti. O'zingizga keladi-da. Ichingiz shu narsani bera olmayotganingiz uchun, yaqinlaringiz bilan birga bo'la olmayotganingiz uchundir balkim. Balkim bilmayman, farzandlaringiz bilan ko'proq vaqt o'tkaza olmayotganingiz uchun, ko'proq ishga vaqt sarflab qo'yayotganingiz uchun ham ichingizda xotirjamlik bo'lmayapti. Bu xotirjamlik bo'lmagandan keyin o'zi sizda qo'rquv boshlanmoqda. Bo'larmikan, bo'lmasmikan degan narsa insonda bo'ladi. Qachonki biz qo'rquvga qadam tashaganimizda, qo'rquvga, o'shanda qo'rquv chekinadi orqaga. Siz tushunib yetasiz o'shanda, aqlimiz tushunib yetadi bu darajada qo'rqinchli emasligini. Agar qo'rquvni o'zingiz ishlamasangiz, psixolog yordamida kelib, praktikasini amalga oshirishni maslahat beraman sizga. Yana qanaqa savollaringiz bor? Shu, o'zimdan qoniqmen, misol o'zimga ko'p talab qo'yganimdanmi, o'zim qiynab qo'yganimdanmi, shu kuchli bo'lib ketyapti qo'rquv va xavotirlar degan fikr bo'lib qoldi. Lekin nega menga menda o'xshamayapti? Shuncha harakat qilsam ham, ishlasam ham, o'qisam ham nega bo'lmayapti? Men kutgandek bo'lmayapti. Nega-negada ba'zan isyon qilib, urushib qolaman, o'zim bilan o'zim urushib qolaman. Nega Alloh ko'rib turibdi-ku deyman. Mehnatlarimni ko'ryapti, o'qishimni ko'ryapti, harakatimni ko'ryapti. Nega hammaga bergan narsasi menga bermaydi-da, ba'zi paytda isyon qilib qo'yaman Allohga. Shunaqa holatlar bo'ladi, endi yashirishni keragi yo'q bu yashirgan bilan. Shulardan kelib chiqadi-da aslida o'zi xavotir, qo'rquv. Agar biz so'raysiz. Ber, ber. Bemalol bo'lganda, tavakkal qilganda, ishonib o'zimizni yaratganni o'ziga topshirganimizda bu daraja qo'rquv xavotir bo'lmasdi, konechno. Topshirganingizda qo'rquv xavotir bo'lmasdi deb o'ylayman. Ha, keyin siz kutasiz. Qachon berar ekan? Shunaqa kutamiz. Qanaqadir maqsad qo'yasiz, maqsad qo'yasiz. Agar shu maqsadni qo'ydingiz-a, qanaqadir ishni qilmoqchisiz, shu ish o'xshamasa ham siz xafa bo'lishingiz kerak emas. Yana harakat qilaverishingiz kerak. Yana o'xshamasa ham, yana harakat qilishingiz kerak. Yana ham o'xshamasligi mumkin. Siz harakatdan to'xtashingiz kerak emas. Ba'zi bir kun shu harakatingiz evaziga siz o'sha maqsadingizga erishasiz. Xuddi shu misol qilib,
Siz soruyorsunuz. Siz Allah'tan soruyorsunuz. Ben mamlaka hoşlarım var, mamlaka maksatlarım var. Menge mamınca pul kere. Şu pullarını soruyorsunuzdan ki Allah ozu korup duradı, bilip duradı şu pul sizge kereyligini. Lekin uşanı kere paytı da cönetedi siz. Siz kutuma geliniz de cönetedi. Maksatı var da. Siz kutsiz, talep kısız, şartlı bosa hamanarsa siz kutkendi ve neticeye eriş almayısınız. Siz hakla gendiğinlerse eriş almayısınız. Bizi kutuşu tohtatçımız kere. Bizi tavakkal kalışımız kere. Bizi işanışımız kere. Birinci navbette uzizgi işanışız kere. Uzizgi kutuşuz ki. Uzizgi kutuyan işiz ki. Siz kılalaşız ki. Uzizgi. Anlık işanışız kere uzizgi. Uşanda bu işi başlayıp doğru buladı bu adeti hal. Lekin bu narsanı siz muamma derecesi ki çıkarışız keremez. Hamada buladı ya vaziyat halat. Küçük gitip kalıttım. Ben de şu narsa az yine. Çünkü ki yani ne maksam buladı degen savollar buladı. Küçeytirmeslik için şu hıstıyı ulanı normada uşlaş gerek yok. Şu hıstıyı ulanı verilip gitip kalamız. Halem oldun giden cüde yakışı. 2-3 yıldan beri izlenişte bozsam oldun cüde güçlüydü. Havadır. Korkula cüde güçlüydü. İş an çözümge hazır gideyim mesela. Hazır aldın giden cüde en şey yakışı. Şu iş an gelmem için iş, okuşge, işleşge, kol uğramam. Şimdi kayanını Allah'a tevekkül kılıp hareket kılamız. Lekin bari bazı halatla da buladı. Hala bari özümü hıstıyorlarımını, başkarışta ulanı kötarılıp gitmesliğine nazarat kılıçta işleşim kere diye fikir bol yaptı. Mamu derecesi ki çıkarışız keremez. Hama narsaga oddiy qarash o'rganishingiz kere. O'shandagina u sizga sizni qiynaydigan darajada muammo keltirmaydi. Sizni qiynamaydi, ichingizni qiynamaydi. Birinchi navbatda o'zingizga haq bo'lishni o'rganishingiz kerak. O'zingiz bilan haq bo'lsangiz, tashqaridagi munosabatlarda ham, odamlar bilan munosabatga kirishganingizda ham qiynalmaysiz ham, muammolar yuzaga kelmaydi. To'g'ri. Men shu aytgan narsalaringizga qo'ldan kelgancha amal qilyapman. Ko'proq amal qilish kerakmi deyman shunga. Bilimlarimizni bari bilgan bilan uni amalda ko'proq qo'llashimiz kerak. Ba'zan qo'llolmay qolamiz, bilib turamiz, kuzatamiz o'zimizni. Lekin amalda qo'llashga kelganda sal qiynalib qolamiz, to'g'risi. Amalda har birta bilim olganingizdan keyin uni qo'llab ko'rishingiz kerak. O'shanda u hayotingizda ishlashini ko'rasiz. Agar qo'llamasangiz, u bilimlaman, bilaman, lekin men bu bilimlardan foydalanmayman, bilaman deb o'tirursangiz, foydalanmaysiz deb bu bilimlardan. Siz bu bilimlarni bilib turib, qani bitta ishlatib ko'ray, foydalanib ko'ray, mana bu joyda mana bunaqa edi, bu joyda bunaqa qilish kerak edi, mana shunaqa qilib ko'rsam qanaqa bo'lar ekan deb foydalanib ko'rishingiz kerak. Lekin yaxshigina katta foyda beryapti bilimlarim. Misol uchun 50%mi 70%ini qo'llayapman, nimasi natijalari yaxshi. Ancha. O'zingizning taqdiringiz, bolalaringiz taqdirini, yaqinlaringiz taqdirini Allohga topshirishingiz kerak. Shunaqa qilyapman, qo'ldan kelgancha, lekin ba'zida baribir ishon bo'lib ketadi ichimizda. Hali ham shu tavakkal Allohning qo'lida nima bo'lsa, bo'lish kerak bo'lgan narsa bo'ladi. Ichingiz bilan kelishib olish ham o'rganishingiz kerakda. Hali o'rganganim shu. Ancha o'rganib, bosilganim. Hozir ancha. Ichingiz bilan kelishishingiz kerak. Bilishingiz kerak siz nimalarni xohlaysiz. Qanaqa narsalarni xohlaysiz. Siz nima qilsangiz xotirjam bo'lasiz. Shu narsani o'ylab topishingiz kerak. Siz aytgandek hozir mas'uliyat o'zimda bo'lgani uchun ham sal suyanchi, g'amxo'r odami bo'lmagani uchun ham deb o'ylab qolaman. Yolg'iz bo'lganim uchun qizimni ham, o'g'limni, misol ularni ham kelajagi, ularni ham bir yetuk inson bo'lishi, bilim olishi qisman endi Allohdaku taqdir, lekin qisman ularni tarbiya taraflama o'zimni qo'limdaku. Shularni o'ylab ham moddiy tarafdan ularni ta'minoti shularni ham o'ylab ozgina, lekin baribir Alloh yetkazyapti, beradi. Yetkazadi. Lekin baribir xavotir bo'lar ekan, suyanchi bo'lsa sal yo'qroq bo'ladimi, g'amxo'ringiz, suyanchingiz bo'lsa bar turmush o'rtog'ini ham o'rni bo'lak. Endi aka-ukalarim bor, alhamdulillah, ota-onam bor. Yaxshi hammasi, qo'ldan kelgancha qiladi, xabar oladi, yordam qiladi. Qizimni ham o'qishlar kontraktiga, boshqasiga, kiyim-kechagiga, o'g'lim ham mana ishlab
nima qilib qoldi, qo'lga kirib ishlayapti moddiy tarafdan. Lekin baribir nimagadir shu yolg'izlik qo'rquvi ham bo'lib qoladi orada. Nimani xohlaysiz o'zingiz? Endi xohishlar hammada xohish ko'p bo'lsa kerak, menda ham shu. Qanday ishlarni amalga oshirsangiz qalbingiz xotirjam bo'ladi? Men ham shu psixologiyada bilim olgan bilimlarimni insonlarga ulashishni xohlardim. Chunki o'zim qilgan xatolarim, endi xato deyiladimi, tajriba deyiladi. Baribir men o'tgan yo'llardan ular osonroq o'tishini xohlardim. Bilgan narsamni o'rgatishni, qo'ldan kelgan bilimlarimni berishni xohlardim. O'zim ham o'quv markazi qilib, nimadir kurslar qilib, sog'liq bo'yicha ham o'z ustimda ozmi ko'pmi ishladim. Shu turmushimdan ajraladigan paytimda sog'liq taraflama yaxshi emas holatlar juda ko'p bo'ldi. Keyin turmushdan ajragandan keyin yaxshi tarafga o'zgarish bo'ldi. Keyin o'ylab ko'rdim, o'zimni juda unutib, o'zimni qiynab yashagan ekanman. Ko'proq mas'uliyat, erkakni ham mas'uliyatini olganman. O'z xatolarimni tushundim. Ko'p mas'uliyat yuklab olganim uchun sog'liq taraflama juda ahvolim yaxshi emas bo'lib qoldi. Keyin lekin rivojlanishda nima qildim? O'qidim. O'z ustimda ishladim, to'g'ri ovqatlanishga rioya qilaman hozir, ertalab turib suv ichaman, mashqlar qilaman, yoga, fitness shunga o'xshagan narsa har kun uy sharoitida ham qilib, o'z ustimda ishlab, o'qib, hamma narsani o'zimga e'tiborim ko'proq qaratgandan keyin yaxshi bo'ldi. Hozir ancha bilimlarim ham yig'ildi, tajribalar yig'ildi. Nimadir kamlik qilayotgandir balkim, bab ko'ngling xotirjam bo'lmayapti-ku. Endi hozir kamlik kam, hali ko'p kam taraflarimiz. Misol uchun uy ko'p. Nimadir balkim o'zingizga bera olmayotgansiz, o'ylab ko'ring. Endi hozir moddiy tarafdan uy qilishim kerak deyapman. Keyin misol turmushimni ham mana yana xudo xolasa o'zim bir to'g'ri keladigan odam bo'lsa turmush qurish niyatim bor. Bolalarimni ularni ham bir ishga yo'naltirib, ofislar qilib, ularni ham bizneslarni qilish niyatim bor. Hammada endi inson borki tug'ildikmi? Menimcha necha yosh umr ko'rsak, umrimiz oxirigacha orzu tugamasa kerak, xohish tugamasa kerak. Menda ham ancha xohishlar, maqsadlar bor. Qo'ldan kelgancha birim-ketim qilyapman. Maqsadlaringizni qo'yganmisiz? Ha, qo'yganman maqsadlarni. Juda katta-katta qo'yibman maqsadlarni. Keyin unda qo'rqib qolar ekan. Hozir bu yilgi rejani hali maqsadni qo'ymadim. Oldingi yil qo'ydim, 5 yillik ko'p qo'ygandim. 5 yillik plan qo'yganman, lekin juda summalarni ham kattaroq qo'yibman. Shuning uchun bu yil o'zimga dam beryapman. Endi shu qo'ygan maqsadlarim qaysidirlarga erishsam, xudo xolasa, juda kuchli talab qo'ymayin. Oyin qo'rqib qolar ekan. Katta talablardan. Hali men o'zimni xohishlarimdan tashqari boshqalarni ham xohishini ko'proq tiqib tashlaganman maqsadga. Boshida endi o'qib o'rgangandan keyin birinchi o'rinda o'zimizni yaxshi his qilishimiz uchun shaxsiy maqsadlar kerak. Shaxsiy maqsadlar bo'lishi kerak. Shu narsa birinchi o'rinda. Maqsadlar faqat o'zingizga tegishli bo'lishi kerak. 5 yillik maqsadlar juda ham uzoq muddatli bu. 1 yillik hozirgi holatingizdagi maqsadlaringizni qo'yishingiz kerak. Har oy qo'ysangiz ham bo'ladi. Har oylik misol uchun bir oy ichida mana shu narsaga erisha olaman. Ko'zingiz yetadigan maqsad bo'lishi kerak. Shunda u maqsadlaringizni yozishingiz kerak. Bir yillik maqsadlaringizni qo'yib, bir yilda ham uzog'i 3ta. Jo bo'lmasa 5ta maqsad qo'yishingiz kerak. Maqsadlaringizni yozib chiqing. O'qishlar, men o'qishni maqsad qilganman, o'qiyapman. Sayohat qilishni maqsad qilgandim, u maqsadim ham mana ushalyapti. Sekin-sekin bo'layapti. Shuning uchun bo'ladi hammasi. Birdan kuchli talab qo'ymaslik kerakligini bildim. Maqsad qo'yganda u ham xato ekanini bildim. Maqsad qo'yganda ham o'zingizga ham kuchli talab qo'yishingiz kerak emas. O'zingizni o'zingiz qiynab qo'yasiz-da, keyin o'zingiz charchab qolasiz. Charchaganingizdan keyin xotirjamligingiz yo'qolib qoladi. O'sha tushkunlik holatga tushishni boshlaysiz. Shularni tushundim. Hozir oziyadan beryapman. Qo'y maqsad qo'ymay turgani, shunda ham xato xolasa, qo'ygan maqsadlaring baribir bo'ladi, Alloh ko'rib turibdi. Harakatingga yarasha olasan. 1 yillik maqsadni qo'yishingiz kerak lekin. 1 yillik maqsadingizni qo'yib qo'ying. Yozib qo'ying. 1 yillik maqsadingizni. Aytdim-ku, 3ta, uzog'i 5ta maqsad qo'yasiz. U maqsadlarga harakatni amalga oshirishingiz kerak. Bu harakat kichkina-kichkina harakatlardan katta harakatlarga. Qachonki
qachonki harakatingiz bo'lsa, shunda maqsadga erishish oson bo'ladi. U maqsad juda ham tez keladi. Orzularingiz juda ham, xohishlaringiz juda ham tez keladi. Harakatingiz bo'lsa. Harakat qilyapman, lekin qo'ldan kelgancha. Bu yana nima tavsiyalar bera olasiz qo'rquv mavzusi bo'yicha? Xavotir, qo'rquvlarni yanada pasaytirish. Hozir siz bilan shu qo'rquvingizga tushamiz. Ko'zingizni yuming. Chuqur nafas olib, yengil nafas chiqasiz. Nimadan qo'rqayotganingizni ayting. Qaysi masalada qo'rqasiz? Chuqur nafas olib. Qo'rquvingizni ayting. Menda hozir shu o'ylagan maqsad rejalarimga yetib bora olmasdan, misol o'lim qo'rquvi ham bo'lib turdi. Shu narsamikan, xavotir bo'lib turganda. O'lim qo'rquvini olamiz unda. O'zi o'lim qo'rquvi eng hammada eng asosiy qo'rquvlar. İnsanda hamma insanda bo'ladigan tabiiy qo'rquv bu, o'lim qo'rquvi. Tasavvur qiling. Siz o'lib qoldingiz. Tasavvur qilasizmi? Qo'rqasizmi? Yo, unchalik qo'rqmoqchi emas, oddiy holga o'xshayapti. Nimalarni ko'rasiz? Barim hayot davom etyapti, men maqsadimga yetsam ham, yetmasam ham, men yashasam ham, yashamasam ham, baribir hayot to'xtamaydi. Mani nima hayotga, borlikka, olamga meni ta'sirim u daraja kuchli emas ekan. Narsa o'zgarmayapti. Hayot davom etyapti. Hamma o'zi bilan o'z ishi, o'zi bilan o'zi ovora. Mansiz ham bo'lyapti hammasi. Yana chuqur tasavvur qiling. Yana nimadan qo'rqasiz bo'lganingizdan keyin? Nima dedi? Issiz. Abadi yashash xohlayman. Misol uchun men o'lgandan keyin ham meni qilgan ishlarim bir insonlarga xayr berib, odamlarga foydali bir bilimni, nimadir qoldirishni xohlardim. Shu narsa yo'q bo'lib qolishidan qo'rqayapman. Hech narsasiz, ishsiz yo'q bo'lib ketish qo'rquvi bo'lyapti. Ishsiz yo'qolib ketdingiz. Tasavvur qiling. Nima bo'ldi? Bunda ham hech narsa bo'lmayapti. Hech kimga ta'siri yo'q, o'zimdan boshqa. Hamma narsa o'zingizda ekanmi? Tushunyapsizmi, anglayapsizmi? Hech kimga foydasi ham, ziyoni ham yo'q, mana orzularimni ham, ishsiz yo'q bo'lishimni ham, ezim qolishini ham hozircha foydasini odamlarga unchalik sezmayapman, o'zimda bo'lib turibdi. O'lganingizdan keyin baribir ham Alloh yoniga borasiz. Aybdorlik hissi bormi yo'q? Ozgina bor-da shu aybdorlik hissi. Unaqa bo'lishi kerak emasdi hayotim. Mendan nimadir qolishi kerak edi degan aybdorlik hissi bo'lsa kerak shu. O'zimni ayblashga kirib ketadi-ku. Hozir men o'lishim kerak emas. Hozir hali qiladigan maqsadim bor. Odamlarga foydali bir on bir ish qilib ketishim kerak degan. Alloh ishiga qarshi chiqasizmi? Chiqqanimiz bilan foydasi yo'q. Alloh har xohlagan taqdiri bo'ladi. Qarshi chiqasiz-ku siz? Chiqyapmiz. Rozi emassiz-ku berganiga? Shunaqa. Qoniqmayapsiz-ku? To'g'ri. Endi ko'zingizni oching. Qachonki taqdiringizdan, sizga berilgan barcha narsadan rozi bo'lganingizda, shunda siz xohlagan narsaga erisha olasiz.
siz xohlagan narsalar o'zidan o'zi kelishi boshlaydi. Qachonki rozi bo'lganingizda, taqdiringizda. Lekin siz ichingizda hozir norozichilik bor. To'g'ri. Nima qilishingiz kerak ekan? Taqdirga rozi bo'lib, boridan foydalanib, boy imkoniyatdan shukr qilishni ko'paytirish kerak deyman. Taqdiringizdan minnatdor bo'lishingiz kerak. Alloh sizni yaratib qo'yganidan. Tanangiz sog'lomligi uchun, farzandlaringiz borligi uchun. Hammasi uchun shukronalikda bo'lishingiz kerak. Qancha ko'p shukronalikda bo'lsangiz, shuncha orzularingizga, maqsadlaringizga erisha olasiz. To'g'ri. Shu narsalar kamayib ketdimikan oxirgi paytda deyapman-da, menda ham. Minnatdorlik, shukronalik, taqdirni qabul qilish, rozi bo'lish narsalar juda kuchli anglash darajasida bo'lmayaptimi? Shunga bo'lyaptimikan bu holatlarda o'ylab qolaman. Ko'rsatuvdan nima xulosa oldingiz? Nimalarni angladingiz? Siz uchun foydali bo'ldimi? Men o'zim uchun anglagan narsalarim ozgina inson o'tirib, o'z ustida nima deydi? O'ziga bir vaqt ajratib, isloq qilib, tafakkur qilib, bor narsalarni yanada shukrini bilib, taqdiridan ham, Allohdan ham minnatdor bo'lib, shu narsalarni ko'proq anglab turishi, o'ziga ozgina vaqt ajratishi kerakligini qilyapman. Men shu ko'proq talab qo'ygan uchunmi, ko'proq ish o'qish hayot tez-tez o'tib ketgandek bo'ladi. Shuning uchun o'ylashgan menimcha ba'zi paytda vaqt bo'lmay qoladimi, shundan kelib chiqib minnatdorchilik, shukronalik kamayib ketar ekan insonda. Shu narsalarni tez-tez qilib turish kerak, shukronalik qilib taqdirdan rozi bo'lish kerakligini yanada tushundim, angladim. Sizga katta rahmat. Sizga ham katta rahmat. Omadingizni bersin. Rahmat. Ko'plab insonlarni hayotida yaxshi iz qoldirib, foydali maslahatlar berib yurishingizga, nima niyatingiz bo'lsa, erishingizga, katta-katta orzularingizga tez va oson erishingizga tilakdoshman. Katta rahmat sizga. Minnatdorman. Rahmat.